Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali yurakka ziyon yetkazuvchi 6 odat haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Demak, bir uzoq o'tirish. Mayo klinikasi mutaxassislarining ta'kidlashicha, kuniga 10 soatdan ortiq o'tirish yurak-qon tomir kasalliklari xavfini 2 barobar oshirar ekan. 2. Asabiylashish. Amerikalik kardiologlarning so'zlariga ko'ra, uzoq emotsional stress yurakka juda yomon ta'sir qilar ekan. 3. Misvakdan foydalanmaslik. Ha, misvak faqat tishlar uchun foydali emas. U taom qoldiqlarini yo'q qilib, bakteriyalar rivojlanishini oldini oladi. Tadqiqotlarning ko'rsatishicha, og'izdagi bakteriyalar qonga o'tib, organizmda yallig'lanishni keltirib chiqarishi mumkin ekan. Surunkali yallig'lanish o'z navbatida qon tomirlari kasalliklarini keltirib chiqaradi. Oxir-oqibat bu insult yoki yurak xurujiga olib kelishi mumkin. 4. Spirtli ichimliklar ichish. Muntazam ravishda spirtli ichimliklarni iste'mol qiluvchi odamlar gipertoniya, ortiqcha vazn, insult, jigar kasalliklari, saraton va depressiyadan ko'proq aziyat chekishar ekan. Alkogol ichimliklar biz o'ylagandan-da zararli bo'lib chiqdi. 5. To'yib uxlamaslik. Uyqu yurak-qon tomir tizimiga dam olish imkonini beradi. Biz uxlayotganimizda yurak qisqartmalari chastotasi va arterial qon bosimi pasayadi. Surunkali uyqusizlik esa aksincha kortizol va adrenalin miqdorini oshirar ekan. Natijada organizm haqiqiy stressga yo'liqadi. 6. Jamoatchilikdan uzoqlashish. Har bir inson vaqti-vaqti bilan shovqindan uzoqlashgisi keladi. Bu tabiiy istak. Biroq muntazam ravishda muloqot yetishmaydigan kishilarda yurak kasalliklari natijasidagi o'lim holati boshqalarga qaraganda ko'proq uchrar ekan. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Dasturlarimizdagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'lishni istasangiz, YouTube'dagi Hayron.uz kanaliga ulaning. E'tiboringiz uchun rahmat.